ekanda, Alqama o'sha doim payg'ambarimiz bilan birga yurganda, janglarga borgan, ro'zalar tutgan, namozlar o'qigan. Alqamani mana umri poyoniga yetib qolganda tili hech la ilaha illallohga kelmagan. Boya aytdim-ku, kimiki oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lsa, savol javob jannatga kiradi. Shunday hali payg'ambarimizning yaqin do'stlari Alqamani tillari la ilaha illallohga kelmay qolibdi-da. Bilol roziyallohu anhu bilan Ali roziyallohu anhu chopa-chopda payg'ambarimizning oldilariga kelib, "Ya Rasululloh" debdi. "Do'stingiz Alqama sakaratda yotibdi" debdi. "Hamma gapda aytayapti, la ilaha illallohni aytolmayapti" debdi. Payg'ambarimiz hayron bo'lib, "Do'stimni ya, men bilan janglarga qatnashgan, namozlarini tark qilmagan, ro'zalarini tutgan, do'stimni tili la ilaha illalloh degan, do'stingizning tili la ilaha illallohga kelmayapti" dedi. Shuna payg'ambarimiz shunday bir narsa esiga tushganday bo'ladi ekan, "Ey Bilol, Ali roziyallohu anhu Alqamaning onasi tirikmi?" der ekan. "Ha, tirik" desa, "Boring, tez choping, onaxonga yetkazdiring. Agar kelsalar oldimga kelsin, kelmasalar o'zim boraman oldiga" dedi. Bilol roziyallohu anhu bilan Ali roziyallohu anhu chopa-chopda Alqamaning onasini topadi. Onasiga aytadi, "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizni izlayapti. Agar bora olsangiz Rasulullohning oldiga borar ekansiz, agar bora olmasangiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari sizni oldingizga keladi ekan" desa, hali Alqamaning onasi "Jonim fido bo'lsin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun. Ota-onam fido bo'lsin, o'zim boraman" deydi. Shunda hali onaxon Alqamaning onalari payg'ambarimiz oldilariga keladi. Payg'ambarimiz so'raydi, "Onajon, o'g'lingiz Alqama qanday yigit?" deydi. "Yaxshi yigit, bilasiz-ku" deydi. "Hamma ishlarini qilgan." "Yo'q, uni bilaman" deydi. "Siz uchun qanday?" deydi. Hali onasi aytadi, "Men o'g'limdan norizoman" deydi. "Nimaga onajon?" desa, "O'g'lim erimdan yosh qoldim, turmush qurmadim. Shuni boshqa bir otaga turtki qilmayin dedim. Yemay yedirdim, ichmay ichirdim, uylantirdim. Uylantirganimdan keyin yoshirib xotiniga olib kelib beradigan bo'ldi. Men ovrindim. Boshqa joyga ko'chib ketaman desam, mayli onajon deb o'zi narsalarimni ko'tarib chiqdi. Men o'g'limdan norizoman" deydi. Shunda payg'ambarimiz aytadi, "Ey Bilol, ey Ali" dedi. "Tez ko'chaga bir gulxan yoqing" deydi, "Alqamani yoqib yuboramiz" deydi. Hali onaxon aytadi, "Nima? O'g'limni ya, yuragimni parchasini yoqamiz" deydi. "Siz norizo ekansiz, o'g'lingiz baribir jahannamga tushadi, yoqamiz" deydi. Shunda hali onaxon dod deb yig'laydi ekan. "Siz guvoh bo'ling, Alloh shahid bo'lsin. Men o'g'lim Alqamadan mingdan ming roziman" deydi. Shunda qani tez boringlar, xabar olinglar desa, shunday Bilol roziyallohu anhu tushib chopib kelganlar hali ichkariga kirmasdan turib ichkaridan la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb Alqama kalima qaytarib jon beradi. Shuning uchun qizlarimizga, kelinlarimizga o'rgataylik. O'sha erlariga otangga oborma, onangga oborma, faqat yoshirib o'zimizga olib kel deganda kosasi oqarmay o'tadi bu dunyodan. O'rgataylik qizlarimizga, kelinlarimizga. Birinchi eringga ayt, ota-onasidan xabar olsin. Ortganini bizga olib kelsin. Aytadiki, hech bir ish qilmasang ham ota-onangning duosini yotib yeysan deydi. Buning uchun eng duosi mustajab ota-ona. Hali Foziljon domla bir ma'ruzalariga Foziljon domla aytadilar-ku, "Otajonim sal" deydi, "xayollari ketib qoldi" deydi. "Diniy idorada ishlayman" deydi. "O'sha" deydi, "bitta uyda turamiz otajonim bilan" deydi. "Jiguli mashinam bor" deydi. "Otajonim ishdan kelaman" deydi. "Bolam, meni uyimga olib borib tashlang" deb aytadi deydi. "Xayollari ketgan" deydi. "Jiguli mashinamga o'tirg'izaman otajonim" deydi. "Aylantirib kelaman, uyga olib kelaman yana qaytarib" deydi. "Otajon, mana olib keldim uyingizga" desa, shunday otam tushardi, duo qilar, "Bolam, podshohlar izingizdan yursin" deb duo qilar. Otamda xayoli ketganda qanday izimdan podshohlar yuradi, hech duosiga ahamiyat bermas edim deydi. "Har doimgi ishim" deydi. "Ishdan kelaman" deydi. "Bolam, meni uyga olib borib tashlang" deydi. "Jiguliga mindiraman, aylantiraman" deydi. Shunday payt, shunday zamon kelib qoldi dedi. Diniy idoradan ishdan ketib qoldim deydilar Foziljon domla. "Majbur bo'ldim Jiguli mashinamni sotishga" deydi. "Ishdan" deydi, "kelaman" deydi. "Otajonim, bolam, uyimga olib borib tashlang" deb aytadi deydi. "Uyimizda" deydi, "bir oyoqlik arava bor" deydi. "Shunday aravaga" deydi, "ko'rpani to'shaymanda" deydi. "Otajonimni hovlini bir aylantiraman" deydi. "Otajon, mana uyingizga keldingiz, tushing" desam deydi. Shunday tushgandan "Bolam, podshohlar izingizdan yursin" deb duo qiladi deydi. Hech qancha o'tmadi deydi, o'sha mustaqillik bo'ldi deydi. "Men diniy idoraga yana ishga qaytdim" deydilar. Bir kun deydi, meni deydi o'sha vazirlikdan nimadan izlab qoldi deydi. Foziljon domla o'sha dunyo